Assalamualaikum, hurmatli jurnal qatnashchilari. Bugun 8 oktyabr navbatdagi qisqa uchrashuvni o'tkazamiz. Bugungi uchrashuvda kreditlar bo'yicha qancha tushunchalar berib o'tamiz. Xalq banki Shimboy bank xizmatlari o'rnida hozirgi vaqtda fiskal shaxslar va hamjamiyat ishchilar tomonidan moliyaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi tugaganida 18% dan kreditimiz berilmoqda. Bundan başqa da moliyaviy tadbirkorlikdan kredit olib olgan fuqarolarga 20 million oshgan 25% dan, ayol-qizlarga 24% dan kreditimiz berilmoqda. Bu kreditimiz naqd ko'rinishida ajratiladi. Bundan başqa da moliyaviy ko'mak degan kreditimiz bor. Agar shunisi istamaydigan shaxs bo'lsa, kirov ta'minoti usulgan holda 100 million oshgan kreditimiz ajratiladi. Ondan so'ng 25% dan